Shundoq pirogni po'choqqa tashlayotganinglarni bilasizlarmi? Ayrim ayollar muzlatkichdagi sut mahsulotlarini achitib, sasitib, oxiri po'choqqa yoki мусор ga tashlab yuborishadi. Bunaqa holat ko'payib, gunohinglarni orttirmasliginglar uchun qolgan-qutgan masalliqlardan tayinlanadigan чудо pirogimni retsepti bilan bo'lishaman. Taroz, mikserim yo'q deydigan kelinlar, endi bu bahonanglar o'tmaydi, chunki bu pirog taroz ham, mikser ham talab qilmaydi. Bizga kerak bo'ladi bir dona stakan, taroz o'rnida foydalanamiz. To'rtta tuxumni 2 stakan shakar bilan yaxshilab венчик da ko'pirtirib olamiz. Agar ro'zg'oringlarda sut bo'lsa, 2 stakan sut solasizlar. Lekin man uyimda qolgan-qutgan сливка, smetana, qaymoqqa sut solib suyultirib oldim. Bordiyu achib qolgan qatig'inglar bo'lsa, uni ham solvorsanglar bo'ladi. Zarar qilmaydi, ichaginglarga rohat bo'ladi. Hamma ro'zg'orda ham kamchiliklar bo'lib turadi. Mabodo qatig'inglar bir stakan chiqsa, bir stakaniga qaynatilgan suv solsanglar ham bo'ladi. Xuddi shu stakanda bir stakan salat yog' kerak bo'ladi. Man eskirib qolgan saryog'imni oldin eritib olib, ustiga salat yog' soldim. Endi shu joyda nega stakanni to'ldirib yog' solmadingiz degan savol tug'iladi. Sut o'rnida qaymolidan foydalanganim uchun yog'li bo'lib ketmasin degan maqsadda yog'ni kamroq soldim. Suyuq masalani aralashtirib bo'lganimizdan keyin oxirgi этап unga keldi. Xuddi shu stakanimizda 4 stakan un elab olamiz va qumog'i ketguncha венчик da aralashtirib olamiz. Agar kakaoli qilib tayyorlamoqchi bo'lsanglar, 3 stakan un, 1 stakan kakao solasizlar. Endi qizlarjonlar, yaqinroq kelib eshitishinglarni so'rab qolaman. Pirogimi baland bo'lib ishib chiqishini eng katta siri oxirida solinadigan soda bilan uksusda. Massamiz tayyor bo'lgandan keyin 2 choy qoshiq soda, 2 choy qoshiq uksus solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Ko'pchilik o'rtasida yoki qatiqlarga aralashtirib soladi. Men har doim soda, uksusni eng oxirida solaman. Hech qachon uyaltirmagan, doim baland bo'lib ishib chiqqan. Qolipimizni yaxshilab sariyog' bilan yog'lab, ustidan un sepib olamiz. Qizlar, buni gazli listlarga qilsanglar ham bo'ladi. Katta oilalar uchun juda ham barakali bo'lib chiqadi. Ustiga magiz, xohlaganinglarcha сухофрукт lar bilan bezatishinglar mumkin. Men yong'oqni o'zi bilan bezatib oldim. Qizlar, hammani gazi har xil. Meniki 200 gradusda 20 minut, yarim soatda pishadi. Kimdirlarda esa 180 gradusda pishadi. Gazinglarni o'zinglar to'g'rilab olasizlar. Шпажка da tekshirib olamiz. Quruq chiqsa, pishgan bo'ladi va shunaqa chiroyli pirogimiz tayyor bo'ladi. Qaranglar, qanaqa balandgina, xuddi multfilmlardagi piroglarga o'xshaydi. Videoni yo'qotib qo'ymaslik uchun saqlab oling va ko'p uvol qiladigan yaqinlaringizga jo'natib qo'ying. Mehmonga borganingizda shunaqa chiroyli piroglar bilan kutib olsin.